Bir soniga har qanday skillar sonini ko'paytirganimizda yana bir bor shu sonning o'zini hosil qilamiz. Bu tenglikda bir muhim rol o'ynayotganligi uchun biz bu tenglikni birlik tenglik deb aytamiz. Endi keling mana shu skillar sonlar uchun ko'paytmadagi tenglikni, ya'ni birlik tenglikni matritsalar uchun ham ko'ramiz. Ya'ni buni aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, qandaydir matritsa berilgan bo'lsin, ya'ni mana i matritsa va biz mana shu i matritsaga a matritsani ko'paytirganimizda mana bu a matritsani ko'paytirganimizda va bu ko'paytma aniqlansa yana bir bor a matritsa hosil bo'ladigan i matritsani aniqlashimiz kerak. O'ylab ko'ringchi, har qanday a matritsa uchun shunday i matritsa mavjudmi? I ko'paytirilgan a bu a matritsaning o'ziga teng bo'ladi. Keling bir a matritsani aniq bir misolda ko'ramiz. Xo'sh, mana a matritsa berilgan bo'lsin. Bu matritsada ko'rib turganingizdek qatorlar soni 3 ta, usullar soni esa bu ham 3 ta. Ya'ni matritsaning o'lchami bu 3 ga 3. Buning o'lchami 3 ga 3. Endi biz mana shu A matritsa uchun shunday birlik matritsa aniqlashimiz kerakki, I ko'paytirilgan A ning qiymati bu A ga teng bo'lishi kerak. Biz mana bu matritsani aniqlashimiz kerak. Bu matritsaga A matritsani ko'paytirganimizda yana bir bor A matritsaning o'zini hosil qilishimiz kerak. Bizdagi A matritsaning o'lchami 3 ga 3, hosil bo'lgan matritsaning ham o'lchami bu 3 ga 3 bo'ladi. Endi mana bu matritsaga e'tibor beramiz. Birinchi matritsaning ustunlar soni ikkinchi matritsaning qatorlar soniga teng bo'lishi kerak, ya'ni mana bu 3 ga, demak buning ustunlar soni 3 ga teng bo'ladi. Agar buning ustunlar soni 3 dan farqli bo'lsa, biz bu ko'paytmani aniqlay olmaymiz. Bu ko'paytma aniqlanishi uchun mana buning ustunlar soni buning qatorlar soniga teng bo'lishi kerak. Endi biz mana bu birinchi matritsaning qatorlar sonini aniqlashimiz kerak. Mana bu birinchi matritsaning qatorlar soni hosil bo'lgan matritsaning qatorlar soniga teng bo'ladi. Bu ko'rib turganingizdek 3 ga teng. Demak, buning qatorlar soni 3 ga teng bo'ladi va biz bundan xulosa qilamizki, mana bu birlik matritsaning o'lchami bu 3 ga 3. Endi keling buni qator va ustundagi elementlarni aniqlab chiqamiz. Birinchi bo'lib mana bu qator, ya'ni birinchi qatordagi elementlarni aniqlasak, qatordagi elementlarni x, y, z deb belgilab olib, mana bu ustunlarni ko'paytirgan holda bu matritsaning birinchi qatordagi elementlarini hosil qilamiz. Biz buni sistema orqali yechganimizda birinchi qator birinchi ustundagi element bu 1 ga teng ekanligi, birinchi qator ikkinchi ustundagi element 0 ga teng ekanligi, birinchi qator uchinchi ustundagi element bu 0 ga teng ekanligini topishimiz mumkin va siz buni mustaqil ravishda aniqlab ko'rishingiz mumkin. Keling buni tekshirib ko'ramiz. Xo'sh, biz mana bu qatorga bu ustunni ko'paytirganimizda, birga teng bo'lishi kerak. Xo'sh, tekshiramiz. 1 ga 1 ni ko'paytirganimizda 1, 0 ga 4 ni ko'paytirganimizda 0, 0 ga 7 ni ko'paytirganimizda 0 hosil bo'ladi va 1 ga 2 ta 0 qo'shganimizda yana bir bor 1 ning o'zini hosil qilamiz. Haqiqatan ham birinchi qatorga birinchi ustunni ko'paytirganimizda buning qiymati 1 ga teng bo'ladi. Endi esa biz mana bu birinchi qatorni ikkinchi ustunga ko'paytiramiz, ya'ni mana bu ustunga. Xo'sh, 1 ga 2 ni ko'paytirganimizda buning qiymati ko'rib turganingizdek 2 ga teng, 0 ga 5 ni ko'paytirganimizda 0 ga, 0 ga 8 ni ko'paytirganimizda 0 ga teng bo'ladi va 2 ga 0 ni qo'shganimizda biz birinchi qator ikkinchi ustundagi element 2 ni hosil qilamiz. Xuddi shunday aniqlashimiz mumkin. Birinchi qatorga 3-chi ustunni ko'paytirganimizda biz mana bu elementni hosil qilamiz. Demak, bu o'rinli, ya'ni birinchi qatordagi elementlar bu 1 0 0. Xuddi shu ko'rinishda biz ikkinchi qatordagi elementlarni ham aniqlab borishimiz mumkin. Bularni ham x, y, z deb belgilab olib yoki bo'lmasa a, b deb belgilab olishimiz ham mumkin va mana bu ustunlarni ko'paytirgan holda ikkinchi qatordagi elementlarni hosil qilamiz va bunda biz sistemadan yechimlarni topishimiz mumkinki 0 1 0. Keling buni tekshirib ko'ramiz. Ikkinchi qatorni birinchi ustunni ko'paytirganimizda 4 hosil bo'lishi kerak. Mana bu son 0 ga 1 ni ko'paytirganimizda 0, 1 ga 4 ni ko'paytirganimizda 4, 0 ga 7 ni ko'paytirganimizda 0 hosil bo'ladi va biz bularni qo'shganimizda 4 ni hosil qilamiz. Demak, bu o'rinli. Keling biz mana bu 5 ni ham tekshirib ko'ramiz. Ikkinchi qatorga ikkinchi ustunni ko'paytirganimizda mana bu ikkinchi qator ikkinchi ustundagi element 5 hosil bo'lishi kerak. 0 ga 2 ni ko'paytirganimizda 0, 1 ga 5 ni ko'paytirganimizda 5, 0 ga 8 ni ko'paytirganimizda 0 hosil bo'ladi va bularning yig'indisi bizda 5 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu ham o'rinli. Endi shu ko'rinishda biz mana bu oxirgi qator, ya'ni 3-chi qatordagi elementlarni aniqlashimiz kerak. Bularda ham xuddi shunday qilgan holda x, y, z deb belgilab olib,
Mana bu usullarni ko'paytirganimizda 3-qatordagi elementlar hosil bo'lishi kerak. Va siz bu sistemani yechganingizda 0, 0, 1 degan javobni hosil qilasiz. Buni biz tekshirib ko'rishimiz mumkin. 3-qatorni 1-ustun ko'paytirganimizda 3-qator 1-ustunda element 7 hosil bo'lishi kerak. 0 ga 1 ni ko'paytirganimiz, mana 0 ga 1 ni ko'paytiramiz, qo'shilgan 0 ga 4 ni ko'paytiramiz va 1 ga 7 ni ko'paytiramiz. 1 ko'paytirilgan 7, buning qiymati ko'rib turganingizdek 7 ga teng, ya'ni 3-qator 1-ustundagi elementga, ustundagi element 7 ga teng bo'ladi. Xuddi shunday 3-qatorni 2-ustunga ko'paytirganimizda mana bu 8 hosil bo'ladi. 3-qatorni 3-ustunga ko'paytirganimizda esa mana bu 9 hosil bo'ladi. Va bundan xulosa qilishimiz mumkinki, 3-qatordagi elementlar bu 0, 0, 1 ga teng. Va biz bundan xulosa qilamizki, mana bu birlik matrisaning diagonaldagi elementlari 1, qolgan barcha elementlari 0 ga teng bo'ladi. Keling buni yozib olamiz. I matrisa bu teng bo'ladi, ya'ni birlik matrisa bu teng bo'ladi. Xo'sh, diagonaldagi elementlari 1, qolgan barcha elementlari bu 0 ga teng. Bu 0 ga teng bo'ladi. Bu matrisa bizda birlik matrisa, ya'ni 3 ga 3 o'lchamli birlik matrisa bo'ladi. Biz 2 ga 2 o'lchamli birlik matrisa ham yozib borishimiz mumkin. Bu mana bu ko'rinishda bo'ladi. 1 0 0 1. Bu birlik matrisa, ya'ni 2 ga 2 o'lchamli birlik matrisa. Agar 4 ga 4 o'lchamli birlik matrisa yozganimizda, unda ham diagonaldagi elementlari 1 bo'lib, qolgan barcha elementlari 0 ga teng bo'ladi. Demak, bundan xulosa qilamizki, har qanday matrisa uchun birlik matrisa mavjud va biz birlik matrisaga bu matrisani ko'paytirganimizda yana bir bor bu matrisaning o'zini hosil qilamiz.